Yo yo, assalomu alaykum aziz do'stlar. Barchangizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Mana siz kutgan o'yin boshlandi. Endi nima bo'ladi deb qarab turmay, bitta like bosing axir. Ya. Joningdan olaysan. Azod opamiz, jon opamiz, oshxonalari bor bor, tandirlari zo'r zo'r, Haydar aka saylarida shamolari har har, o'rta bozor Sattorboy, qo'l ko'tarib o'ynab qo'y hamma. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Halbuki yetmayapti. Taylansa, uchta uchta delatga taylansa, uchta mashinasi. To'xtab turing oxir. Salom salom, jilmay nomidan bilet ol deydi. Yo'lga qarab turib, like bosmaysizmi nervga tegmoqchi. Bosma odam xursand bo'ladi. Men sizga jumaman deb berdim. Bosma like yo'q. Ey, bos! Jigarlar, mana shu videoning tagiga hozirning o'zida Gulbazm yozib qoldiring. Albatta o'yinning oldiman, finalning oldiman albatta kommentariy shou o'tkazamiz. Agar 20 mingta kommentariy bo'lsa, ajoyiba, like bosishdan davom eting. Podeshka holda bitta-bitta Gulbazm yozib qoldirsangiz, albatta 100 mingtadan bu astag'firullah, tavba qildim, astag'firullah. Haligi 100 mingda 10 ta kishiga bo'lamiz 10 ming rubldan. Gulbazm yozing. Assalomu alaykum. Barchalaringizga omadlar tilaymiz. Qayerda bo'lsangiz ham jigarlar, hozir Hyundai Salata, Hyundai salonga keldik. Bitta emas, ikkita emas, uchta mashina olib chiqamiz. Albatta 5000 rubldan jigarlar. 5000 rubldan ijdat qiling, yana 10 ming dollari ham bor aynan. Jilmaygan holda like bosingizlar, mayda-mayda prizlar, polni dollar o'yinimiz boshlandi. Faqat ijdat qiling, mana shunchagina kapsulada o'yin o'tadi. Jilmayishdan davom eting. Hyundai bitta emas, ikkita emas, uchta olib chiqamiz. Bittasi san'at, ey, hammasi 2021-yil salon jigar. Jilmaygan holda, jilmaygan holda buyog'i zo'r bo'ladi. Faqat laykni bosingizlar. Hozir polni dokument sistemalarini chiroyli tarzda olib chiqamiz. Hyundai Solarisda yana Hyundai Sonatani ijdat qiling. Yo yo, endi shunday gaplar. Like bosmasangiz, shu qaytasi bosing-ku. Sizga ikkita mashina olaman. Bosing. Hozir bosing. Aziz do'stlar, mana va'da berganimdek 3 ta avtomobil dokumentlarim cho'tki bo'ldi. Jigar, mana ko'rib turganingizdek Hyundai Sonata Paslerni kuzov 2021-yil NS o'paganda ikkita Hyundai Solaris. Jilmayishdan davom eting, video obzorini kutib o'ting. 5000 rubl ushbu ekrandagi nomerga taylab o'ting, o'yinga qatnashasiz. 1,5 mingta bilet aynan. Sanoqli 1,5 mingta. Jilmayishdan davom eting aynan. Jilmayib turadi, 5000 oladi, chek ham so'raydi. O'rniga yangi Optima beradi. Коробка avtomat, motori ikki, полный комплект, moshina iti. Jilmayib asta o'tadi life. Moshinga o'tirsa qilasi kayf. Kulgini ustasi Temirov Namoz. Iltimos, Namojon, ozgina oz. Uni ko'rganda jilmayib tur. Million yutib ol, kayfingni sur. Azod opamiz, jon opamiz, oshxonalari bor bor, tandirlari zo'r zo'r, Haydar aka saylarida shamollari har har. O'rta bozor Sattorboy, qo'l ko'tarib o'yna qo'y, hamma birga jilmay, Iroda ham bay bay, yallama yorim yalla yor, birgalikda o'ynaylik, ko'zimizdan jilmayib, bitta layk bosaylik, yallama yorim yalla yor, shumlik qilmasdan do'stlar, hammaga omad tilab, qo'l ko'tarib o'ynaylik. Salom, salom, jilmay nomidan bilet ol deydi. O'tsang yonidan olasiz bitta, ikkita, uchta. Bittasi chiqmasa, qolgani kuchta. Omadi kelsa, million yutasan yoki bo'lmasa moshina minasan. Prizlar ko'p, konvert ham bor, mayda chuydamas, million ham bor. Bittami, do'stim, 10 ta bilet ol, nima iki chiqsa. Assalomu alaykum, yana bir bor barchalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Albatta, sizlarga va'da berganimdek, ozgina bilet, mana ko'rib turganingizdek 3 ta avtomobil pachka Yenesi o'ppagandan 1,5 mingta bilet qildim aynan. Jilmaygan holda ozgina jilmayib omadingizni bersin. 1,5 mingta ham shans ko'p. 140 ta prizimiz bor. 2 ta 1000 dollar, 4 ta 500 dollar, 20 ta 200 dollar, qolgani 100 dollardan. 140 ta prizimiz aynalar jilmaygan holda. Yana 10 ming dollar bor. Bundan tashqari aynalar 10 ming dollar. Albatta, jilmayib video обзор mashinalarga siz baho bering. Bu jilmaygan holda 2021 yil, jigar. Buni qarang. Bu Genesi o'tmagandan, jigar. Mana oppoq rangidan Sonata. Sonata, jigarlar. Jilmayib bitta like bosing aynan. Albatta, mana shu ekrandagi nomerga bemalol siz 5000 rubl taylab o'yinga qatnashasiz. 1,5 mingta bilet, jigarlar, jilmaygandan bitta like bosib qo'ying, armon yo'q ana. Jilmayishdan davom etamiz. Video обзор ni kuzatib o'tiringizlar. Yana, hey, to'xtab turing. Yana 100 ming российский kommentariyaga bor aynan. 100 ming российский aynan. Dollaridan faqat Gulvazm yozasiz. Shumliq deb yozsangiz ham bo'ladi, so'kmang o'rozachilikdan. Yozing 10 kishiga. Tushundingizmi? 10 kishiga. Nechtadan bo'ladi? 100 mingda 10 mingdan bo'ladimi? 150 dollardan to'g'ri keladi ekan. 10 kishiga 10 mingdan, jigarlar, mana shu kommentariyaga shu yozing. Hamma nechtadan like so'rabdi. Men ham shu 1 minut like'ni bosing. Albatta, finaldan oldiman kommentariya shovimizda o'tkazamiz. 10 kishiga 10 mingdan. Jilmayishdan davom eting, jigarlar. Salom.